Hay, bo'ldingmi? Ha, kech qolamiz. Ey buva, man bog'chaga bormayman. Nega bormaysan? Kiyishga normal kiyim qolmabdi-yu. Mana shuncha kiyiming bor, noinsof. Ey buva, bu kiyimlarimni hamma bog'chada ko'rgan. Zamondan orqadasiz siz ham. Ha, o'zim kal, ko'nglim nozik bo'lmay qolgur. Bor, ko'p gapirma, tush pastga. Ketdikmi, buva? Ha, ketdi. Buva, menga qarang. Ha? Bog'chaga borgandan keyin odamni sharmanda qilmasdan ruscha gapiring. Давай я себе говори. Позор qilmang mani. Ну ладно, идем. Oh, pensiyani oshirgan kuni produktini ham narxini oshiradi ya bu apting qurgurlar. 95 qayerda edi? Nima bu? Zizi, buva, zizi. Ha, shuni 3-4 ta olsang bo'ladi-yu, korobkasini nima qilasan? Hozir trend bu trend. Qani, bolajonlar, 1, 2, 3, boshladi u. Oo. Hay, nima qilyapsizlar? Challenge qilyapmiz. Budan challenge. Challenge nima u? Zizini katta ishirish bo'yicha musobaqa. Men sizdan ishirib ko'ring. Yaxshi ekan Zizi. Oh, ozingdan qoling kelsin, kelin bo'lmay bo'l. Ha, ko'rnamay. Siz shundoq qaynana. Ey buva, Ha. siz ham zamonali bo'lib, o'ziga qarab yursiz. Nima bo'ladi? Hay, manga nima qilibdi? Basharingizni qarang, buva. Shaftoli qoqiga o'xshaydi. Qoshingizni qarang, chirozorni muftiga o'xshaydi. Siz ham bir qoshingizni rost shovka qildiring, biriktiring, labingizni bo'tak qildiring. O'la qilsin. Ha, hop, qosh chizdirib, kiprik ektirib, labimni botoks qilsam. Ha, keyin nima qilamiz? Keyin sizni erga beramiz.